Atigi 1 800 000 so'mga sizlarga ikki kamerali холодильник topib qo'ydim. Qaranglar, holatlari juda ham zo'r, mana ishlab turibdi, свет lari ham yonadi, ishlaydi. Holatlarni ko'rishlaring mumkin. Xo'p, bular ishlatilgan, bu esa yangi. Xo'p, bu nechi pul ekan? Buni, xo'p, 3 million sotamiz o'zi, 400 litrli. Sizdan odam obunachilaringiz kelsa, 1 million, 2 800 000 ga qilib beramiz. 2 800 000 bo'lishi. Ha, oxiri. Bundan kami yo'q lekin Oxiri. bo'lishi. Biz obunachilarimizga faqat, qaranglar, kattaligini LG. Bu ham Turkiyaniki, katta холодильник, past морозилка li. Buni ham 3 million sotamiz, siz obunachilarga 2,5 million qilib beramiz. 2,5 million so'm, qaranglar. Obuna bo'lib turib kelaverasiz, pastki nomerga telefon qilaverasizlar. Bu ham Royson, японский, past морозилка li. Xo'p, buni 3,5 million sotamiz, siz obunachilaringizga 2 800 000 qilib beramiz. Bu ham zo'r, заводской holatda. Bunisichi aka? Bu Artel. Artel, bu ham как yangida ekan. Holatlari zo'r, ishlab turibdi. Ishlab turib холодильник hozir muzdek. Buni, xo'p, 3,5 million sotamiz, buni 2 900 000. 2 900 000 so'm bo'lishi. Xo'p, bu katta холодильник chi, bahaybat. LG invertorli, sensorli. Sensori. Bu telefonda boshqarsa ham bo'ladimi? Ha, Telefonda ham smart. boshqaradi, smart degan, qaranglar. Xo'p, bularni 4,5 million sotamiz, 4 million qilib beramiz. 4 million biz obunachilarimizga. Kir mashinalarimiz ham bor. Mana kir mashinalar ham bor ekan, qaranglar. Nechi pul bo'ladi? LG. Ideal holatda, sensorli. Invertorli. Buni, xo'p, 3,5 sotamiz, 2 900 000 qilib beramiz. 2 900 000 bo'lishi. Bunisi. Ha, buni 2 400 000 sotamiz, 2 million qilib beramiz buni ham bo'lishi. Bu ham заводской, invertorli. Bu Artelda 2 million sotamiz, 1 million 600 qilib beramiz. Bu ham zo'r, past tokda ishlayveradi, 165 voltda. Ha, морозилка miz bor, морозилка miz 4 million sotamiz, 3 million qilib beramiz. Sizdan kelsa, bu ham заводской holat. Umuman remont bo'lmagan, ko'rsatib olishaveradi ustalar. Xo'p, hozirgi turgan joyimiz Farg'ona Pelikan eski bozori. Chorshanba, shanba kuni ishlaydi. Pastki nomerga aloqa qilib ko'rasiz. O'zlari kelmoqchi bo'lsanglar, mana shu mana daraxtni tagida. Akamizni Instagram отметка qilib qo'yamiz, o'tib obuna bo'lib, холодильник da ko'raverasizlar.